Cobalt o'rganlarga 2017-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtobozor kanalida Namangan mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Kraskalari top toza ekan, yurgani 95 ming yurgan. Diskalarga e'tibor berasizmi? Mana bunaqa Osen diskalar qo'yib qo'yilgan mashinaga razmeri 17 215 ga 55 17 razmerlik yangi diska balon qo'yib qo'ygan ekan mashinaga. Xo'p, gazlari bor ekan mana bo'lsa ko'rib turganingizdek. Metan gaz qo'yilgan, 1.5 million motor ekan, metan ustanovka qilingan. Kraska toza. Xo'p, balon yangi. Salonda ham ancha-muncha navrotib bor ekan. 95829 km yurganini aytibdi mashinaning o'zi. Airbag interfaol, mexanik korobka, gaz demulyatori, pozitsiyasi 1, chexol taqilgan. Polda qoplamalari bor. Tamam, naqa multimedialik, Mers multimedialik rullar qo'yilgan ekan mashinaga. Xo'p. Shu gazini bilamiz, temirmi, temir emasmi. Ana orqasini ochish uchun knopka qilingan ekan, ochildi. Balon aka qattiq emas-a bu? O'yit toza balon, qo'pol. O'yit toza yumshoq balon. Mana temirmi balonni? Ha, qo'llamayman. Zapaski balonlari ko'rib turganingizda yozuvlari foydalanilmagan. O'sha balon ham o'sha Namangan ishlab chiqarilgan temir balon. 90 tonnika. Stoplari ham o'zgartirilgan ko'rib turganingizda mana qimmat stop qo'yilgan 115 dollar atrofida adashmasam. Xo'p, narxi nechta bo'ladi endi buni? 10200 kami qilib beriladi. Kelishlarning xonasi bor. Xo'p, necha raqamli telefon qilishadi mashina ma'qul kelsa? 93 kodi bilan 199 79 97 raqamlarga telefon qilib, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. O'zimiz nomimizda generalni aytib qo'yamiz. Ha, demak, o'zingiz nomingizda dokumentda muammo bo'lmaydi, so'ragan dokument qilib beriladi. To'lov usulichi? To'lov usuli odam pulasi. Yo'q. Variant barter bormi, faqat naqdgami? Naqdga. Cobalt so'raganlarga Cobalt'ning 2020-yil ishlab chiqarilgani, kraskasi top toza deb aytib o'tilayotgani. 2020 kraska top toza oppoq rangda. Pozitsiya 2. Gazlari e'tibor tortadigan ekan, ko'ryapsizmi? Bu gazni bo'lsa, italyanski mana bunaqa injektorli gaz qo'yilgan ekan Cobalt'ga. Cobalt'ga nima deydi? To'g'risi gaz reduktor tanlamaydi Cobalt. Nexia 3 jentrlarga qarab bunaqa gaz reduktorni tanlamaydi. Balonlar yangi ekan, ko'rib turganlardek. Hozir mashinani yurganini ko'rsataman. Bu yerda mana 45430 km yurganini aytyapti mashina. Magnitofon, bilasizlar, konditsioner bor. O'rindiq qismaydi, bu ikkinchi pozitsiya, Aziya varianti. Ko'pchilik orqasini ochish uchun mana bu knopka qo'yyapti, bunda qilinmagan ekan. Buni ham 50 ming so'mga qilib beradi, 30-40 ming so'mga. Kelishsangiz ham bo'ladi. Bunda qilinmagan ekan. Yaqindagina o'zim qildirdim, 30 ming so'mga qilib berishdi bog' shamoldi ustalar. Xo'p. Orqadagi ko'rinishi mashinani. Xo'p, Qo'qonda ishlab chiqarilgan, mana shaffof. Shaffof 90 tali temir metan qo'yilgan. Tagida o'z zapas balon yozuvlari bilan turibdi-ku. Orqadan ko'rinishi. Toshkent nomerda ekan, hozir dokumentini bilamiz qanaqa bo'ladi. Aka, narxi necha pul buni? 11 ming. 11 ming kami bor kelishiladi. Faqat naqdga beriladimi yoki barter variant? Faqat naqdga sotiladi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilishadi? 94 kodi bilan 914 4.5 4.5 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Aka, bu injektorligi qanchada yuradi bu? Xabaringiz bormi? 90 tali gaz bilan 300 km yuradi. 300 yuradi. Demak, bu razinsa qilmaydi ekanda, o'sha pakalinasi yurish kilometriga ahamiyatsiz. Dengizda cho'kmaydi pakalina. Ha, tushunaldi. Shon qilmoqda. Cobalt'ning gaz qo'yilmagani do'stlar, 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobalt oppoq rangda gaz qo'yilmagan ekan. Mana bu nimalarni ko'ryapsizlar, motorlar mana gaz qo'yilmagan mashinaga. Xo'p. Yurgani ham kam ekan do'stlar, 185 ga 185 ga 75 14 razmerli mana bunaqa zavodskoy balon bo'lgan mashina. Xo'p.
salonlar yaxşı. Akkurat ne deyirli yani. 33.367 yürgenin ayeti yaptım o şimdi. Hop, kondisyoner bor. Yola hamasi zavodskiy holatda, faqat kovrikcha solib qo'yilgan holat. Mashinaga kovrik solingan, boshqa detalda o'zgartirish kiritilmagan. Balik. Narxini 10600 kami bor kelishamiz deyapti egalari. 10600 ekan. Yaxshi, unaqa qimmat emas do'stlar. Chunki gaz yo'q bu mashinani. 10600 kelishamiz. Chiqim yo'q, hozirda gazdan boshqa deb aytib o'tishyapti. Ege bunu siz tozağa mı kirasiyaz? Top toza. 10600 gelişilerde. Nomeriz ne çiydi? 94 kodundan 914 55 55 rakamlara telefon kalıp kolgen ayetilmeyen malumatı premium egelerden alışlarız mümkün. 11 dostlar, Cobalt 2014 yılı işlep çıkarılırken arzara onu soru gelirler gibi albatta. Gazi getibar verirler. Onlarca injektörlük, o şey 4. pakalini İtalyan seriyede ütürlük. Gazza koyup koyulgen eken maşinaga. Balonlar yan yiyken köptürüsü. Bir hatta bölgen koyulgen. Balon akamelantar. Ama bu 4. pakalini diske. Paysa hem törüm bunda. Hem törüm aftamak. Ha, demek maşinaga 4. pakalini eken dostlar. Balon yakışı. Mantarek tokyası bora gene. Yürgen ama 135.000 dostlar. Görüyorsun 135.000 yürgen. 135.908. Avtomat ekan dostlar, to'g'risi tashqaridan qanaqa qarab ko'tarilib bo'lmaydi. Diskasdan farqlamasangiz boshqa joydan farqlash qiyin ko'rinadi. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi. Xo'p, kirasiyasi mana shu orqa kapotda bir qari joyida petno bor. Qolgan joyi toza tekshirish bo'laveradi, deyapti. Mana zapas balon yuqorida gazi naqa shekilda yarashmasin. Propan ekan. Mana ko'ryapsizmi? 48 talik propan zapas tepada. Eltasi. Aka propan ekan gazi. Propan 4-chi pakalini. 4-chi pakalini hidi chiqmaydi yonidan. Bitta to'ldirib olib qancha yurasiz 48 ta propan bilan? 500 gacha yuradi, 500 300 gacha. Davniyga 500 km gacha yuradi. Narxi necha so'ralyapti? 8.5 kami bor kelishiladi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 90 kodi bilan 215 0190. 0190 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Faqat naqdga beriladimi yoki barter variant kelishaveradimi? Barter bor, bizda variant yo'q. Ha, barteri bor, variantga berilmaydi ekan, faqat naqdga yoki barter yo'llari bilan kelishaverar ekan. Narxini necha pul dediz? 8500 a? 500, o'zingiz o'tirib. Nexia 3 dostlar, o'sha birinchi ishlab chiqarilganlardan 17-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Gazlari bor ekan. Metan gazlari bor. Toza. Kraska toza. Yurganini 100 necha ming dediz? 166 ming yurgan. Balonlar yaxshi, yangi ekan. Orqa oynada pardami tonirovkami? Orqa pardami. Tonirovka ruxsati bormi? Ruxsati bor ekan tonirovkaga. Birinchi paysi ekan-a? Birinchi paysi mexanik korobka, magnitofon Bluetooth bilmadim, 17-yilda nimada chiqqanmi? Xo'p. Chihol kovrik degandek orqasini yo'l ochilar ekan. 5000 so'm. Tonirovkani ruxsatini bo'lmaganligini aytayapti egalari. Bor ekan. Orqada mana gazlari. Bu 80 tami, 85 tami aka? 80 ta. Xo'p, narxi necha bo'lib so'ralyapti aka endi buni? 82 kami bor kelishiladi. Faqat naqdga ham yo barter variant bormi? Naqd, faqat naqdga. Yo'g'amiz o'shanga. Yo'qotib sotmasak o'zimiz yo'qolmas. Uy olganlar shu yerda yo'g'amiz sotadi. Toshkentdan yo'qolganlar. Hali yangi qurilayotgan domlardan o'shandan olgan. Shunday qosa, mini deb uni hech qanaqa qasi yo'q. Ha, mini o'zimiz minayotgan. Nech pullikdan oldingdan uni? 600 million. 600 millionga naqd to'lashimiz kerak shu. Naqd to'lashingiz kerak. U anu dommi? Dom, 2 xona dom 600 million. 11 million 700.
2-10 kvartira 600 milyon. 64 mi? 65 kadar. 600 milyon. 600 al kaç milyon? Hoppala. Hop. Fakat nakdiye sotaman dediniz. Ne numarayı zaten yok mesela? 305 94. 94 kodu buna 305 63 11. 63 11 rakamları telefon kılasında kalgan aytimiz bilan ma'lumotda o'sha raqamlar 94. Yoki 99. Yoki 99 kodu buna 301 28 28. 28 28 rakamları telefon kılasında. Bu yoqqa o'qiydi shunga beradi. Ha, Toshkentda o'qiydi o'zi. Uyda ham Toshkentda olib berdinglar. Malades. Aviatsiya o'qiydi. Aviatsiya institutida o'qiydi. Kobalt 2013 yılı ishlab chiqarilgan Namangandan ko'rsatyapmiz. Kraskasi deyarli toza, faqat orqa karnizda ozgina yarim qarich joyda petno bor ekan, hozir ko'rsataman o'yinlarini. Gazini ko'ryapsizlar. Metan ekan do'stlar. Mashinaning yurgan kilometrini 190 000 deb aytib o'tyapti ekanlar. Balonlar yangi, to'rtta balon yangi ekan. Mana buni yopishtirishdi, lekin o'xshatish olmayapti. Buni pastroqqa mantiki de orasini ochib, keyinroq qilib yopishtirsam, yana ham mashinani ochadi. Xo'p. Mana 192.740 km yurganini ko'rsatyapti mashina. Mashina ikkinchi pozitsiya. Olasaraz. Orqasini ko'rsatib qo'yaman gazini. Hoppa. Mana qorindular. Xo'p. Ha, nomer ko'rsata olaymi? Ha, nomer mana 747. Agar generalni so'rasa qilib beraveradi. Gazi ham temir ekan, ko'rib turibsizlar. Gaz bo'lan 90 tali. 90 tali temir gaz. Egalaridan, dehqon egalaridan mashina. Narxi necha so'ralyapti aka? 8.5 kami bor. Aytilgan nimasi petnosi mana shu yerda ekan. Faqat mana shu yerda, qolgan joyi toza tekshirib olaveradi. Probeylari ham toza. Probeylari ham hol-hol pok yurgani o'sha kompyuterga solib tekshirib olaveradi. To'rtta yangi balon qilib qo'ygan. Baloni yangi. Xullas mashinadan chiqimi yo'q. Chiqimi yo'q, shuna mashinada. Oladi minadi xolasa. 8.5 kelishiradi. Faqat naqd ham yo'q, barter variant qilib berilaveradi. Naqdga. Necha raqamlarga telefon qilsam mashina ma'qul kelsa? 99 kodi bilan 109 18 19 raqamlarga telefon qilib, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Bermaganlarga aytib qo'ysak bo'ladi, bunchaga berilmaydi, bunchaga qo'ysa bo'ladi. 7.5 naqdga berilmaydi, qo'shganga beriladi. Bozorlar bersin. Nexia'ni 4-chi pozitsiya 2019 yil ishlab chiqarilgani, oppoq rangdagisi, kraskasi qanaqa? Top toza. Yurgan qancha bo'ldi? 45 ming. 45 ming. Gazi bormi? Gazi bor. 45 ming yurgan, kraska toza. Jentra bormi? Pozitsiyasi 4 mana. Diska baloniga e'tibor berasizlar. Mashinalar yangi. Pulti bor ekan, Magicar pultlari bor. Salon ko'rinishlari. Xo'p, ko'rishlaringizki mana bu yoqda. Bluetooth media tizim. Orqani ochadi bu yoqda. Gazi bor deyapti ular. O mana bu yoqda mana orqa salonda. O mana orqada gazlari bor ekan. 90 tali bo'lishi kerak adashmasam. 90 tali temir metan. Tagida mana zapas balonlar yozuvlari bilan turibdi. Tushmagan ekan zapaskalari. Hozir buni narxini bilamiz. Egasining nomerini bilamiz. Ma'qul kelsa egalariga telefon qilib, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Aka, narxi necha pul buni? 10800. 10800 kami bor, kelishiladi. Xo'p, necha raqamga telefon qilishadi mashina ma'qul kelsa? 99 kod bilan 359 55 54 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Kobalt 2020 yılı ishlab chiqarilgan oppoqdan ekan. Kraskasi top toza, yurgani 47 ming yurgan. Gazi bormi aka? Gazi bor. Ochinchi oldin aka? Gazi bor ekan do'stlar. 2020 yılı ishlab chiqarilgan 47 ming yurgan kraska toza, gazlari bor deb aytib o'tilyapti. Hozir ko'ramiz. Xo'p, mana do'stlar, ko'rib turganingizdek
3-chi pakalini, 3-chi avlod metan gazda o'rnatilgan ekan mashinaga. Kraska toza ekan, 47 mil yurgan. Balonlar mana 4-chi pajsan bu. 4-chi pajsi ekan. Chinalar yaxshi, yangi har holda nimasi yuradigan holatda. Bu yerda mana 47 311 km yurgan. Ko'ryapsizlar, konditsioner, avtomatik korobka, gaz emulyator 4-chi pajsa bo'lsa qaramasdan, roli tushib chiqargan, lekin 4-chi pajsa tushib chiqar ekan. Xo'p, lekin ana o'rindiqlar qizimaydi. Yana nimasini aytamiz. Orqasini ochish uchun knopka mamniki qo'yilmadi hali. Kaliti bu yerda ekan, mana shunda orqasini ochamiz mana. Mana ochadi, adashmasam. Ochmadi shekilli. Xullas, gazi bor ekan, oldan ko'rsatdik. Orqadan ko'rindi shu mashinani mana. Hozir buni narxini bilamiz, ma'qul kelsa egalariga aloqaga chiqasizlar. Aka, narxi necha bo'ldi? 11800 kami bor kelishiladi. Faqat naqd kami yo'q, barter variant qilib beriladimi? Barter qilib beriladimi? Barteri bor, varianti yo'q. Hech pul bermadingiz? Hech pul berilmadi. Hali bahosi bo'lmadi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 99 kodi bilan 359 55 54 raqamlarga telefon qilib, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Yili necha aka buni? Hali ko'radi. 20. Top 300. Kraska qanaqa? Toza hamma. Top toza. 3-chi pajsa. Hech qanaqa o'zgartirish kiritmaganmi yo'q, navrotlari bormi? Navrotlar 1.5-2000 dollar. 2000 dollarlik navroti bor. Bu degani 100 oldi fara, optira. Orqaga optira qilingan, oldiga amerikanga qilingan kraska toza. Ko'ryapsizlar, Lenovo video registratorlar. Orqada tonirovka ruxsati bormi 100 dollar? To'langanmi? Yo'q, tonirovkaning ruxsati yo'q. Oldida mana bu yerda birkasi 20 500 dollardan. O, mana Malibu bar qo'yilgan, u tabloda e'tibor beringlar. Tablo ham o'zgartirilgan, 21 ming yurgan. Bu yerda mana benzin yetish kilometrini ham ko'rsatadi, 143 km yetishini. Bluetooth media tizim, o'sha Malibu bar komplekt tarzida mashq qo'yilgan Pony rulam Malibu 2 ruli. Xo'p, benzindanmi aka mashina? Benzin ekan dostlar, mashina. Normal navrot qilingan ekan, to'g'risi dostlar. Yuqorida lyuk, pastda 3 balonlar, yaxshi yumshoq balonda ekan. Xohlasalaringiz yo'lini ham ko'rsatib qo'yaman. Zapas balonlar anu yozuvlari bilan turib foydalanilmadi hali. Chunki ham qilingan aka bu. Chunki qilinmagan. Nechmi so'rayapsizlar? 15.5 kami bor kelishiladi. Faqat naqdga beriladimi yoki barter variant kelishaveradi? Faqat naqdga. Pul zarurlik. Nomringizni ayting aka. 93 kodi bilan 495 94 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumot egalaridan olasizlar. Bugun necha pul bermadingiz aka? Bugunmi? Bugun mashina pulishlarga 14 ga bermadim, minuvchiga 14 ming 400 ga bermadim. Mashina pulishlar 14 ming? 14 ming so'radi. So'radi, bermadingiz. Minuvchilar 14 ming 400 dollargacha pul berdi, bermadingiz. Qo'shsa, tepasiga qo'ysa berasiz, xolosa. Ish zo'rmi? Demak, sizga pul zarur, srochni berib yuborishingiz kerak, naqqa sotish kerak o'shaning uchun. Do'stlar, 14400 ga qo'shasiz, mana shu qop-qora Gentra'ni olasizlar. Mana shu 1.5 ming 2 ming dollar atrofida navrota bor ekan. Yo, ha? Amortizatorlar ham qayab, amortizatorlar. Amortizator almashtirilganmi? Qayab qo'yilgan. Qayab qo'yilgan. Aha. Demak, to'xta narsa yo'q. Oldi kapot ham laminat. 100 dollarga laminat qilingan. Ha, laminat qilgansiz kapot. Oldi oynaga ham solmish. Oyna solinishli qo'shimchasiga ana u qizidi yonidan spiralligidan, ha? Ol shift tikini ham 400 ming so'm. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar nomerlariga do'stlar. Bozoringiz bersin aka. 2016-yil ishlab chiqarilgan, birinchi pajsami? Ha, polni shunka. Birinchi pajsa, mashina polni shunka qilingan, kraskasi qayerlarda aka? Kraskasi kapot uchi bilan qirilgan. Kapot uchi bilan mana shu krilani burchagida bor, qolgan joyi toza deyilyapti. Mejigar pulti bor ekan, mashina polni mana eshityapsizlar. Polni shunka bo'lgan ekan do'stlar. 2016 dediz? Ha, 16. Chexollar tozasidan qo'yilgan. Salon jihozlangan, ko'rib tashlangan, chexollar mana qimmatidan qo'yilgan. Yurganini qancha dediz? 96 ming yurgan gazlari bor. 96 dan qo'yib o'tdim. Oldi mana orqadan ko'rinishlari. Temir gazi. Mana 100 talik temir do'stlar. Mashina olayotganda e'tibor berib qo'yasizlar, gazga albatta. Sportchilar ham ko'p.
Onu bir yağı gaz kımbatlap gitken sebepli köpçülük pul geçi demezsen skoç koyduru oluyor yaptı. Bunu da temir eken. Hop, nakın ne için soru yapsan ki? Balonu da çıkamıyor. 15 razmirli yumuşak balon koyup koyuyor eken siz. Nakın ne için soru yaptı? 9.5 min kami bor kelishiladi. Kelishtirib beraman. Kelishtirib beriladi. 3.5 min, 4 min puli borga, qolganini bankka ham qilib beraman. O 3.5 min, 4 min puli bor odam, mana shu 2016-yilgi jentrani olib minish imkoniyati bor. Aha. Nomringiz ayting aka. 99-da. 99 kodi bilan. 514. 514. 0077 raqamlariga telefon qilasizlar. Keyingi raqamlari 90 kodi bilan. 690 01 50 1 raqamlariga telefon qilib, qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bermagan zat qo'ysak, bularni bugun aka qildilar-da, endi telefon qilishasiz. Telefon qilish orasi mashinadan ustiga kelishiladi. Hech qanaqa nimasi yo'q. Oldilar ham pachka. Ha, hujjatlarda muammo yo'q. Bemalol o'sha ustangizga ko'rsatib, kompyuterga ham soldirib, peshirtirib olasiz. Bunda xijolatchilik joyi yo'q. Keyingi mashinalari Nexus 3mi? Nexus 3 navrodlari bor ekan, ancha muncha nomer pastga olib tushilgan, ablisovka o'zgartirilib ko'ryapsizlar. 3-chi pochtami bu? Ana 4-chi poch yo 2mi? 2. 2-chi pochtasi 4 da diskasi qo'yib qo'yilgan, kumqo yumshoq balon qo'yilgan. Xo'p. Bilamiz, krasiyasi qanaqa aka buni? Kraskasi nergi tarafta, şey karnizni o'zida bor. Bitta karnizda. O'ng tarafta bitta karnizda bor, qolgan joyi toza. Ko'rganlar, ikkinchi paysda mexanik korobka mashina. Xo'p. Gazlari bor ekan. 90 tami bu? O'sha kobotlarnikidan 90 talik gazdan qo'yilgan ekan. Ham yo'q joyda tekshirib olaveradi, ha? Bo'ldi. Bemalol buning hijolatchiligi yo'q. Ustingiz bo'lsa, ustingizga ko'rsatib olasiz. Kompyuter bo'lsa, kompyuterga soldirib, bemalol tekshirib olaverasiz. Yurganini qancha dedingiz? Buni 137 ming yurdi. 137 ming yurdi. 18 yil. 18, 8800 kami bor, kelishiladi. 3.5 min, chunki puli borga bu ham chiqaveradi. 3.000, 3.5 min dollar plus bo'lsa, mana shu 18-inchi yiligi Nexus 3da minib ketish imkoniyati bor sizlarda. Qolgan summasini bo'lib-bo'lib 1 yildan 5 yilgacha muddatga bankdan avtokredit qilib berilaveradi. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 99. 99 kod bilan 514. 514. 0077. 0077 raqamlariga telefon qilib, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. 90 li. Keyingi raqam 90 kod bilan 690 01 51. 690 01 51 raqamlariga telefon qilib olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Eshitdilaringiz do'stlar, mashinani ma'lumotlarini batafsil ma'lumotni egalaridan chelis telefon olasizlar. 2022-yil ishlab chiqarilgan Cobalt, to'g'riroq 21-yil ishlab chiqarilgan 22 birkada. Balonlar yangi, hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Ma'lumotlar mana shu raqamlar orqali beriladi va mana shu raqamlar orqali mashina sotiladi. Mashina yopiq ekan. 4% zaplasizlar avtomatik korobka hozir narxi bilan qolgan ma'lumotlarni chelis egalariga egalaridan olasizlar. Hozir narxini bilib qo'yamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib berasizlar. Xo'p, o'sha nolopka holatda hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan do'stlar mashinaga. Narxini bilamiz hozir. Lekin narxi necha pul? Narxi 12.5 kelishadi. 12.5 ming kami bor kelishiladi. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan zavodga holatda. O'sha zavoddan to'g'ri salondan bozoriga kelgan mashina. 12.5 ming kami qilib beriladi albatta. Faqat naqdga yo barter variant bormi? Naqdga. Bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladimi? Yo'q, naqd. Hali savdo so'rmadim.